Assalomu alaykum! Sizlarni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Sizlar ham meni ko'rganlaringdan bag'oyatda xursandsizlar. Chunki Aslanboy YouTube kanalida oxirgi marta 610 mingta bo'lganimizda video chiqqan. U videoga 2,5 yil bo'ldi. 2,5 yildan beri bizni YouTube kanalimizda video chiqmagan va mana bugun yangi streamxonada. Yoz hali kelmadi, yoz kelishiga 3 kun bor, lekin yoz kelishidan oldin men o'zim kelvardim. Sizlar bilan bugun open case qilamiz. Endi 2,5 yildan keyin, bilmadim, open case ko'rmaydigan odamda o'zi bo'lmasa kerak. Boshqalarnikini ko'rmasalar ham, по-любому manikini ko'rasizlar, chunki Aslan boy плюс 2,5 yildan beri video hozir chekkanimni qo'yib yuborsam ham bir 1,5-2 million video просмотр bo'ladi, chunki YouTube kanalimizga 2,5 yildan beri video qo'ymadik. Yokida 2,5 yildan beri video qo'ymaganimiz uchun aktivimiz onasinikiga kirib ketgan bo'ladi. Shuning uchun hammasi sizlarga bog'liq. Layklarni bosinglar, videodan oldin maksimal поддержка qilinglar, chunki dadajon yana qaytdi. Bundan buyog'iga, bilmadim, bir oyda qayta bir 3 ta 4 ta video qo'ysam kerak. Shuning uchun hozirdan layklarni bosib qo'yinglar, hozirdan hamma narsani qizartirib, колокольчик, колокольчик hammasini bosib tashlanglar. Nimani open case qilasiz desalar agar, bizda 24 400 UC bor. 24 400 UC ga sizlar bilan birga mani o'zimga yoqadigan AUG bor mana bu yerda. AUGni qaytarishgan. Bu AUG oldin kelgan, lekin buni qaytarishdi. Adashmasam, eshitishim bo'yicha. Uni ham mana bu yerdan tushirib bo'lmas ekan. Uni faqat mana bu обмен dan olsa bo'lar ekan. Shuning uchun bizga mana bu nima moyakni umuman qizig'i yo'q. Biz bu yerda tushib qolsa ham xursand bo'lamiz, lekin AUGni tushirsak hayotimiz juda ham yurishib ketadi. Shuning uchun laykni bos, yiballar. Нихуя себе, блядь. Birinchi o'ntalik boshlaylikmi qani? Yoki olmaymikan, ha? Yoki shunday o'tiraveraymikan? Остановись, reklama. Ye, mana reklama esimga tushib qoldi-ku. Hatto reklama qilishim ham shart emas, chunki o'zlaring ham pastda ko'rib turibsizlar. Bu katta narsani даже ko'r odam ham ko'rsa kerak, jaloni teshikli очки larida. Нет. Shuning uchun gapirmay qo'yaveraman. Unda biz birinchi bo'lib boshladik. Bilasizlar, omadim слишком kuchli, слишком omadli bo'laman. Hozir ochaman. 4,5 ming UClarga o'shani говно ni tushirib qo'ysam kerak. M1 moyak. Xo'p. Nima? Qop! Говно o'rniga qop. Shunaqasi bo'lganmi hech hayotlaringda? Manigida bo'ldi. Так, birinchi o'ntalik. Oh. Birinchi o'ntalikdan tushib ketsa endi men bilmadim deb turdim. Bu yerda qo'ttaq ham tushmadi, yo'q, ha? Реально hech bola tushmadi. Ikkinchi o'ntalik ham mayli, ketdi. Nima tushdi? Hayır. Ne? Aaaa! Deb hayishga xursand bo'lmaymiz, chunki hayishga umuman qiziq emas. To'g'risini aytgandan, uy, taktika esimga tushib qoldi anavi. Endi bilmayman, hozirgilarni vaqtida qanaqa-yu, bizni dinozavrlar vaqtida inventarga kirib, Viktorni qo'yib, qo'liga dip ushlatib, "PUBG'ni rahmi keladi-da, PUBG menga beradi-da" deb kimligida ko'rgan? Kardinalligida ko'rganman. PUBG bizlarga hozir beradi yoki adashayotgan bo'lishi mumkin. Yana kardinalni hate qilib tashlamanglar. Biz ko'rganman-da shunaqa video, shunaqa qilamiz, beradi dedi, maksimum keyin og'ziga beradi. Так что uchinchi o'ntaligimiz ham go mana. Nima tushdi? Bu nimani 3x hozir? Yuh! Bu mani hozir AUG olsa bo'ladigan monetami bu? Да. Aytyapman-ku, уже hozir mana Garantiya удача miz bo'lmasdan. 5 ga tushib ketdi, lekin biz yana tushiramiz hozir. Sanayim kelmayapti, to'g'risi, hozir 4,5 ming yuz dedimmi, 19 900 gacha, lekin men tushiraman uni. S1 moyak. M1 moyakmidi, S1 moyakmidi? Shu hayotimizda o'zgarish yo'q. Nimagadir hech M1 bola gara. tushmayapti bizaga. Bunday qilib bosib qo'y. Блядь, сука. O'xshamay qoldi. Edit uchun ishlamoqchi edim. Bitta bosib qo'yib tushirib qo'ymoqchi edim, lekin tushmay qoldi. Bu nima, bu nima? Популярность moshinchalar berib yotdi-ku. Bu jalab ебаный PUBG. Ay, yoki M1 garanti o'zi tushishi kerak, yoki men bundan 3 ta yeb qo'yishim kerak. 3 tamidi uni narxi o'zi? Shunaqa bo'lsa kerak, kirib ko'ring. Kirib ko'ring. 3 ta ekan narx. Так, bizda o jallab ikkita o'ntalik ochalar ekanman. Ikkita o'ntaliklarni ham tushirib qo'yaveramiz, если что. Ultimate tushgani yaxshi, keyin oltita-da chunki. Ye, что-то oxirgisi qoldi, 100-inchisi. Go, mana bitta bosdik. Yo'q, g'azablanamiz. Hech bola tushgani yo'q. Uzr. Shunaqa vahimali qilib turaman ozgina. U mayli, bo'lib turadi. Tushmadi, tushmadi. Bizda главный bu yerda AUG. Qo'lim bosilib ketdi. Uff, yuraklarim og'riyapti. Yo'q! Блядь! Mana ko'rdilaringmi jallab? Yuragim og'rib ketdi deb bunday qilgandim. Yuragim tomonni silagandim. PUBG bu narsani eshitib menga jallab S1 moyakni berib yubordi-yu, M1 garanti. Endi. Endi aytganimdan sal o'tib ketdi-yu, зато tushdi-yu, нахуй. Плюс ikkita monetam bor hozir. Hozir yana ochaman, bir 30 ta ochganimdan keyin yana qizil moneta ham tushadi. Уже open case qilishda нахуй keragi yo'q. Tushundilaringmi? Уже нахуй 24 ming UC bizga umuman kerak emas. Yoki 15 ming UCgacha yana bir marta tushirib qo'yaylik, men bir garant. Tushirib ko'raman. Ungacha men sizlarga hozir men bu sizlar web kamerada ko'rib, Aslanboy stream xonasi juda ham хуёвый ekan deb o'ylashlari mumkin, chunki men bu taraf juda хуёвый, hech balo yo'q. Men sizlarga bu tomondan ko'rsataman. Kameramiz buzilib qolmasa. Xo'p. Mana bu yerdan mana bunaqa. Mana bu yerga keyinchalik televizorga qo'yaman. Chapga burolmayman, chunki hozir chapga bursam kamera o'zidan o'zi xonasiga kirib ketib qolishi mumkin. Shuning uchun hozir sizlar bilan birga open case'imizni davom ettiramiz. Qani, go mana! Ekran qolib ketdi. Ye! Ha, bo'ldi. Yaxshi, vaqtliroq aytdi jigar. Mana. Hech balo tushmadi, buni qizig'i yo'q. Aka, PUBG ga qaytib endi faqat video qo'ydingizmi desalaring, yo'q. Sizlar hozir shunday YouTube kanaliga kirasizlar. Mana shu videodan bunday chiqasizlar, translyatsiyaga bossalaring, men stream qilib o'tirgan bo'laman. Так что нахуй layklarni bosinglar. Uni endi bundan buyog'iga нахуй yozda bir 2 million qilolmasam, bir 1 million 900 minglar yig'ib qo'ysam kerak. Так что hozirdan laykni, подписка ni bosinglar, плюс eng zo'r akkaunt qayerda deb sizlar o'ylanishlaring mumkin-da. Mana maktabda vaqtlaring bo'lmasdi, boshqa bo'lmasdi. Endi целый день bo'shsizlar. Qanday akkaunt olsak bo'ladi? Qayerdan akkaunt olsak bo'ladi? Zo'r akkaunt o'ynayim kelyapti desalaring, Rent Broga murojaat qilasizlar. Любой turdagi akkaunt bor. 10 milliard dollardan 100 so'mgacha har xil akkauntlar bor. Kirdilaring, yozdilaring, unaqa akkaunt kerak dedilaring. Agar 24 soatga olsalaring, sizlar bilan birga bir o'zim TDM o'ynab qo'yaman, chunki hozir juda ham kuchliman. Shanba, yakshanba kunlar Davudga olsalaring, unda ham sizlar bilan yakkama-yakka TDM o'ynab qo'yaman. Так что mani YouTube рейс qilmoqchi bo'lganlar bemalol rentimizdan akkaunt olaveradi. Bir tomondan minus bo'lsa ham yutqizsam, bir tomondan plyus tapsiz. Так что baribir men yutyapman. Go keyingisi. O. Hayotim Lucky'dan boradi desam bo'ladi, lekin haqiqatdan hayotim Lucky'dan boradi. Реально Lucky'dan. Ha, garantmi? Voy, sizga ko'p gapirib yubordim unda. Hazillashdim, jigarlar, Lucky'dan boradi emas ekan. O'zi PUBG ni o'zi ehson qilardi anavi. Bunday kuchi suya ber, suya ber, suya ber. Deb keladi. Shunday otdi tifat. Bara yana ham bizga. Hozir 8100 ga hamma bizga kerakli narsalarni tushirdik-da, to'g'rimi? Monetkamiz ham 4 ta уже. Mana bu yerda 160 ta. 5ta. 5ta monetка. Omadda, omad juda kuchli-da. Chosizlarmi, omad juda kuchli. Hammasiga ochib yuboraveraylikmi, jigar? Ha. E, to'xtang, esimdan chiqib ketibdi-yu. Hozir. Mana bunday qilinardi. Mana. Qarangda, hozir bizlargachi 30 UC ga ochamiz, bizlarga juda ajoyib skin beradi. Qani edi bizni keysimiz? Qaranglar, hozir juda zo'r skin beradi. Uy! Demoqchi edim, hech bo'lib bermadi. Propusik bilan ochib ko'ring. Пропуск bilan, a? Да. Mana qo'y. Arqa Zaynabda. Mana! Iye. Yana ikkita o'chaylik qani? Нормально. Qarang. Yo'q! Materiallar ham berib yubordi-yu. Hozir 4 ta ochaman пропуск bilan. Agar 4 tada ham hech balo tushmasa, open case video chiqarmayman. Agar 4 tada tushsa, har bitta ko'rgan odam like bosish kerak bo'ladi. Chek. Пропуск bilan 4 ta ochaman hozir. Bo'ldi o'zi. Yo, bu mana bir, endi bir boshlandi. Tez işte bilmaganda uchun bu yo'q edi. Umringni oxirigacha like bosib o'tib ketasanlar, basharingga qo'tamsanlar. Mandaqa omadlisi bo'lmasa kerak bu dunyoda, бля, hayot haqiqatdan слишком kirmadi. Mana yana 3 ta ochaman, yana tushadi. Chek, juda ham tezlik bilan. Yo, nima tushdi anu it? O'zim tushib qoldimki. Ay! Itlarga it tushmasa endi nima tushishi mumkin? Qarang, hozir bunday X qilsam yana bitta narsa tushgan bo'ladi. Ha, yo'q, hazillashdim. Yana boshqatdan boshlayapti. Mana yana hozir sizlar bilan birga 3 ta ochamiz, 3 tada yana narsa tushiraman. Yana bor budimni tikdim mana. 1 mana. 2 mana. Qaranglar, 3 oxirgisi. Chek. Просто tomosha qilinglar. 1 2 3. Bor. Bor budimni tikyapman, bor budimni tikyapman, lekin baribir mana PUBG o'zi berib yotdi. Jalab, men bilmayman нахуй. Boshqalar bilmadim, shunaqa open case qilaladimi yo'q qilalmaydimi? Men gapiryapman, gapirgan vaqtim tushyapti. Chunki PUBG meni eshitadi, tushunasizlarmi? PUBG hozir men al debdi. Bu PUBGdan ketganda hozir bu birinchi marta open case video qilyapti. Hozir shunga yaxshi-yaxshi narsalarni beramiz, keyin PUBGga donat qilishni boshlaydi, keyin ko'tiga sikib pullarni yeb ichamiz deb turgan vaqti keyingi open case video bo'lmaydi-ki. PUBG'ni aldadik-ki. Voy, bo'ldi. Bo'ldi endi пропуск siz mayli ochamiz. Sizlar birinchi baho beringlar, Instagramga o'tinglar. Agar men bu yerda hozir yaxshi stream ko'rmay qolgan bo'lsalaring, Instagramga o'tsalaring, Aslamboy o'tasizlar, videoni ko'rasizlar. Keyin videoni ko'rib qaytib kelib, YouTube kommentariyasiga yozasizlar. Akajon 0 dan 10, 10 dan 0 deb. Yani 10 dan 0 yoki 0 dan 10 deb yozmanglar. Просто 0 dan nechagacha baho berasizlar, o'shani yozib qo'yinglar deyapman-da, jigarlar. Man бля, hozir man monetalarga ham narsa uy kino tushdim, nima? Bara buyunamiga sizga nima chiqyapti? Mana bu katta materialmi? Нормальный katta material. Ehson qoraymi bir 5000 UC sizlarga, mana qolib ketgan UCni. Nechta ochdik? Nechta moneta tushirdim вообще 7 ta. Nechta ochdim? Kattagilarni ham oling. 270 ta. Garanti. Ey, nima? Ey. Hali yana 100 ta ochamanmi, nechta ochaman? Aytmoqchi, bu video qo'yilgan vaqtda stream kirsalaring, streamni ham open case qilayotgan bo'laman. Chunki yaxshi-yaxshi narsalarni beramiz, keyin PUBGga donat qilishni boshlaydi, keyin ko'tiga sikib pullarni yeb ichamiz deb turgan vaqti keyingi open case video bo'lmaydi-ki. Чего? Да. Chunki yana bitta akkaunt bor, unga u o'zimning akkauntim, unga реально kerak AUG, chunki AUG yo'q. Bo'ldi endi nimadir bersangchi, oxirgi yuzinglarga jalab. PUBG Ultimate tushmayapti deydi. Nima ultimate tushmayapti? Ha, men boya kimnidir videosida ko'rdim. Ultimate ana ikkita qilichni chiroyli ushlab turar ekan. Ko'rganim yo'q. Hey, bermayapti. Bu garant u jallab. Garantlar qiziq emas. Bam, ultimate Yana bitta. tushdi. Yana bitta ochib, yana bitta tushiraman, chek. A, yo'q, bunday qilamiz hozir. Просто yoshlikda ko'rganmiz-da, akalar, tushunasizlar, o'rganib qolganmiz. Так, 540 ekan, 540 gacha yuzingni yediramiz. Necha qoldi? 610, bitta ochsak bo'lar ekan. Okay. Ye! Ha, bo'ldi bu. Блядь, 560 deb o'ylabman hayolimda, сука. Chek. Last dance, last chance, last nima? Ey! Endi biz laboratoriyaga kiramiz. Jigarim, nima ehson qilay sizga? Ayting mana, nima olib beray sizga? 10 kishiga ehson tarqatamiz, ya'ni 10 kishiga. O'sha siz bilishingiz mumkin. Materialmi yo kiyimmi? Qaysi biri? Av kolamizda endi. E, augingiz yo'qmi? Yo'q. Ye! Augimiz yo'q ekanki. Tarararam. Congratulations, congratulations. Так. Augni kuchaytirib qo'yaylikmi yo'qmi, jigar? Да, kuchaytiramiz. Material olib qo'yaylikmi? Va material olish kerak hammasiga endi. Bu jo'la mana bu yerdan ham sotib olaylik. Hammasiga sotib olyapman. Ha, bosing. Так, material savdo qani? Tepasida обменять. Hozir 5 level qilsam kerak, ha? Like'ni bosib qo'yinglar. Boya aytgan gapim, UC kerak bo'lsa Aslam UC, o'ynagani yaxshi akkaunt kerak bo'lsa plus men bilan TDM o'ynamoqchi bo'lsalaring, Rent Proga murojaat qilasizlar, Aslamboy Rent. Akkaunt kerak bo'lsa Azga murojaat qilasizlar. Короче, hamma narsa o'zimizda bor. Beginlarga aldanmoqchi emasmisiz? Aslamboyni o'ziga aldanmoqchimisiz? Unda Aslamboyni gapiga kiring, jigarim. Laboratoriya, yo'q, bu yerdan kirmaylik, iltimos, hozir 3 yil qidirishimga to'g'ri keladi, chunki akkauntimizda juda дохуя narsa bor. Qani AUG? Ha, mana ku AUG. Ketdik qani laboratoriyaga. Qani kuchaytiriladigan? Ha, mana. Ye, nima debdi? Tepasidagi men qo'rqitmang. Ha, uy, бля. Buni shu emas, yuraklar tushunmay qolyapman. Ana оружие kuchaytirish uchun yana дополнительно nimadirlar qilish kerakmi deb o'ylabman hozir. Ебаный PUBG, блядь. Ha, to'g'ri bo'ldi mana. Эффект попадания miz qani? Mana aka. Ye, keyingisiga yetmaydi-ki. Mana hozir men sizga material topib beraman. Bitta material yetmayapti ekan. Mana-da yetqizdikda, mana qizaradigan joyigacha. Ay, ertaga o'zim akkauntimda ham shunaqa qilalsam kerak, shu 6 gacha ko'tarilsam kerak. Mana AUKni ham 6 qildik, boshqa armonim yo'q-da mana bu dunyoda. Armon qolmadi. Hech qanaqa. Mana shunaqa open case bo'ldi. Mana o'zlaring ko'rdilaring, 24 ming yuziga tushmagan narsani o'zi qolmadi. Ana M1 Garand tushdi, plus AUG oldik, plus 6 lik bilan qilib qo'ydik. Endi to'g'ri, o'zimizda ozgina materialimiz bor, но похуй, mayli. 6 qildik o'zi hatto, ishonsizlarmi? Video yoqqan bo'lsa ham, yoqmagan bo'lsa ham like bosishlaring kerak, chunki bu 2,5 yil vaqt o'tib ketib qo'yilgan video. Bilmayman qanday bo'ladi, lekin sizlar like bossalaring zo'r bo'ladi. Undan tashqari, streamxona men ko'rsatdim, agar yaxshi ko'rinmagan bo'lsa, Instagram kirasizlar, Instagramdan ko'rib, YouTube kommentariyaga kelib yozaverasizlar. И YouTube'imda mana shu 2,5 yildan keyin video qo'yayotganim uchun hammalaring bitta-bitta kommentariya yozinglar. Eng ko'p like yiqqan kommentariya sohibiga 8100 UC Aslanboy UCdan. Ikkinchi o'rinda ko'p yiqqaniga hali 24 soatga eng qimmat akkauntimizni o'ynagani beramiz. Plus o'zim siz bilan ikkita ham o'ynayman. Так что kommentariya yozinglar, kimniki eng ko'p like yig'sa, o'zim sizlarga aloqaga chiqib, UClaring bilan akkauntlaringni beraman. Videoga like bosib qo'yinglar. Hammalaringni yaxshi ko'raman, hammalaringni sevaman. Translyatsiyaga o'tsalaring, dadajon stream qilib yotgan bo'ladi. Так что comeback любой ni kutiga skip tashlayveraman. Qaysi biri bo'lsa, xohlasalaring kommentariyamga, xohlasalaring stream vaqtida любой joyga yozaveringlar, любой bilan birga bir o'ynaymiz. Любой ni amin chiqaraveramiz. Hammalaringni yaxshi ko'raman. Sog'lik, salomatlik.